Buxoroning qo'shni Turkmaniston bilan chegara hududida Arabxona mahallasi joylashgan. Viloyat markazidan qariyb 100 kilometrlik masofada 2000 nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. So'nggi yillarda mamlakatimizda jadal sur'atlarda davom etayotgan mahallabay ishlash tizimi ushbu hududni ham chetlab o'tgani yo'q. Bu yerdagi infratuzilmaning tubdan o'zgargani albatta aholining kayfiyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Yangi maktab, maktabgacha ta'lim muassasalari, oilaviy shifokorlik punktlarining foydalanishga topshirilishi, bir qator ijtimoiy va iqtisodiy soha obyektlarining ishga tushirilishi, tomorqadan foydalanish madaniyati yuksalgani, tadbirkorlar uchun qulay ishbilarmonlik muhiti yaratilgani, bularni bir so'z bilan inson qadrini ulug'lashga, turmush farovonligini oshirishga qaratilgan ishlar samarasi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari mahalliy hokimlik vakillaridan iborat respublika ishchi guruhi a'zolari Arabxonaga tashrif davomida bunga yaqqol guvoh bo'lishdi. Hududdagi oilaviy shifo maskanida bugun 6 nafar malakali xodimlar faoliyat yuritmoqda. Aholining uzog'ini yaqin qilgan ushbu punkt ularning salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda ham yetakchi ahamiyat kasb etyapti. Ilgarilari ancha vaqt sarflab tuman markazi yoki qo'shni mahalladagi tibbiyot maskaniga shifo istab borgan arabxonaliklar bugun o'zlariga yaqin manzilda mana shunday barcha qulayliklarga ega bino faoliyat olib borayotganidan mamnun. Tani sog, xonadoni tinch aholi albatta ezgu maqsadlar sari oshiqadi. Turmushini farovon qilishga intiladi. Buni o'tgan yili mahalla ko'magi bilan tomorqasida ixcham issiqxona qurib, daromad topayotgan Ali Muhammad Jahonov xonadoni misolida ham ko'rish mumkin. Ushbu oila a'zolari yangi yil dasturxoni uchun pomidor mahsuloti yetishtirib, mumaygina foydaga ega bo'lishgan edi. Oraliqda bozor uchun ko'katlar yetishtirildi. Yana 10-15 kun ichida kartoshka hosili ham yig'ib olinadi. Tabiiyki, bu ham xaridorlarga yetkazilib, oilaning foyda ko'rsatkichi ortadi. Ish bilgan bugun bir yilda 3-4 marotaba hosil ko'tarishini arabxonaliklar ham yaxshigina anglab yetishdi. Ayniqsa, Xurshid Navro'zov xonadonida bo'lgan kishi bu so'zlarimiz nechog'li haqiqat ekanini anglaydi. Oila bekasining aytishicha, davlatdan olingan imtiyozli kredit hisobidan 2 sotixli issiqxona qurib, ular dastlabki hosildan 15 million so'mga yaqin foyda olishdi. Hozirda bar avj rivojlanayotgan pomidordan yana 5 tonnaga yaqin mahsulot yetishtirishmoqchi. Endi bir o'ylab ko'ring, olingan 30 millionlik kredit bir yilda qoplanib, xonadon ahli yana xuddi shuncha daromad topmoqda. Kelgusi yilda yana ish ko'lami ortadi, issiqxona hajmi kattalashadi. Buni ularning ishtiyoqidan ham bilish qiyin emas. Ishchi guruhining e'tiborini tortgan yana bir manzil Zulfiya Arashovaning xonadoni bo'ldi. O'tgan yili pensiyaga chiqqan opaxon bugun 25 o'rinli oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining mudirasi. Xonadonda 6 sotixli issiqxonada pomidor, kartoshka, sabzi yetishtirilmoqda. Bir tomonda chorvachilik yo'lga qo'yilgan. Kelini inkubatorda jo'ja chiqarib, qo'shnilarga yetkazib beryapti. Uy atrofidagi tashlandiq yerda yashil makon barpo etgan. Bir qarich yerdan ham samarali foydalanayotgan oilaning tashabbuskorligini ko'rib hayratda qoldik. 2019 yil oilaviy bog'chamni ochdim. 25 ta bola tarbiyalab o'tiribman. Mana shu issiqxonani tashkil qildik. Mana shu yil kartoshka ekdik, sabzi, ichiga pomidor ekdik. Nasib bo'lsa bundan ham daromad ko'ramiz oilamiz bilan. Boshqa yana chorva mollarimiz bor. U chorva mollarimiz ham 9-10 ta. Hudud faollarining aytishicha Arabxona mahallasining birgina Nurli yo'l ko'chasida joriy yilda mahalla raisi, hokim yordamchisi va yoshlar yetakchisining tavsiyasi asosida 14 ta xonadon o'zining shinamgina issiqxonasiga ega bo'ldi. Demak, xuddi shuncha oila kambag'allikdan chiqishi, turmushini to'kis qilishi uchun imkoniyat taqdim qilindi. Mahallada bo'lgan ishchi guruh a'zolari yaqin kunlar ichida foydalanishga topshiriladigan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bo'lishdi. 90 o'rinli maskanda katta hajmdagi ishlar bajarilgan. Bu bino ishga tushishi hisobidan hududning deyarli barcha bolajonlari bog'chaga qamrab olinadi. Olis qishloqda qamrov 100% ga yetkaziladi. Mana hozirgi kungacha mana shu Arabxona mahallasida maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'lmagan. Biz bugungi kunda juda ham xursandmiz, aholi ham mana shu bolajonlarimiz uchun shunday sharoitlar qilinganidan, mana bir yil ichida shunday chiroyli, ko'rkam bino foydalanishga topshirilyapti. Biz juda xursandmiz.
Mahallada joriy o'quv yili avvalida 240 o'rinli yangi maktab binosi ham foydalanishga topshirilgan edi. Olotda ilk bor tajriba tariqasida o'z oshxonasiga ega yangi inshoot sifatida qad rostlagan Ziyo maskanidagi holat, mavjud muammolar ham ishchi guruh a'zolarining diqqat markazida bo'ldi. Maktab rahbariyatiga yoshlar yetakchisi bilan hamkorlikni yanada kengaytirish, raqamli texnologiyalardan foydalanish ko'rsatkichlarini yaxshilash borasida tegishli tavsiyalar berildi. Issiqxonalar qurib berildi. Çorva mollari berildi, parandalar olib berildi. Mana bu kukunda shu issiqxonadan olayotgan daromadlari o'rtacha bitta xonadonning bir sotiqlik subsidiyaga qurilgan issiqxonasini hisob-kitob qilib ko'rganimizda o'rtacha 10 million oshiqroq daromad qilayotganligini, ekin ekib mana shu parvarish qilib, ishchi o'rni yaratib, ishni o'zini band qilganliklarini mana o'zlaringizdan bilasiz. Guvohi bo'ldingizlar. Qolaversa mana mahalla binomiz yo'q edi. Mana bir ko'rkam mahalla binomizda o'tiribmiz. KVP binomiz yo'q edi. KVP binomiz qurib berildi. Maktabgacha bo'lgan ta'lim binosini mana borib 90 o'rinlik ketajdan iborat zamonaviy qilib qurildi. Maktabimiz 260 o'rinli yangidan binolar qurib berilib, ichida oshxonasi, hamma nimasi jihozlar ichida. Hech biron bir farzandlarimiz tashqariga chiqmaydi. Shu hamma shart-sharoitimiz bor. Yo'llarimiz ravon bo'ldi. 17 km oshiqroq yo'limiz chag'illashtirildi. 12 ta transformatorimiz qaytadan remont bo'ldi. Ko'priklarimiz remont bo'ldi. Arabxonadagi Olot kichik sanoat zonasi tarkibiga kiruvchi maydonda bugun 500 nafar aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan yirik loyiha amalga oshirilmoqda. Olot Asaka Tekstil mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi to'qimachilik korxonasi qurilishi o'tgan yil oktyabr oyida boshlangan edi. Avgust oyiga qadar ishlar to'liq nihoyasiga yetkaziladi. 5 gektar maydonni egallagan sanoat ishlab chiqarish korxonasi ham albatta hududning farovonligi uchun mustahkam zamin yaratadi. Bugungi kunda deputatlarimiz joylarga chiqib, o'zlari saylov okruglari bo'yicha aholi bilan uchrashuvlar olib bormoqda. Haqiqatan mana bugungi amalga oshirilgan islohotlarni natijadorligini ko'rish maqsadida ularga ko'maklashish, yordam berish maqsadida hududlarga chiqdik. Mana bugun biz Buxoro viloyatining Olot tumanida eng uzoq hududi bo'lgan Arabxona mahallasida bo'ldik. Mas'ul rahbarlar bilan birgalikda ish olib bordik. Haqiqatan ham bugungi kunda olib o'tgan islohotlar natijadorligi yaqqol o'z namoyasini bermoqda. Aholi xonadonlarga kirib, ular bilan uchrashib, ularning dardini eshitib, ularga yaqin bo'lib, o'sha muammolari bo'yicha o'tkazilgan shu uchrashuvlar davomida ham aholi roziligi bugungi kunda olib o'tgan islohotlardan o'sha natijasi ko'rayotganligini o'zini uchrashuvlar davomida o'zini bildirib bormoqda. Xususan mana xonadon kirganimizda bugungi kunda shunchalik aholi bir o'zini o'sha hokim yordamchilaridan, misol yoshlar yetakchidan faoliyatdan minnatdorchilik bildiryapti. Chunki ular ko'magi yordamida ular issiqxonalar olib boryapti, issiqxona quryapti, ular yordamida kreditlar olish qulayligi yaratilyapti. Bir joyda o'tirib turib ko'p muammosini joyida hal etyapti. Biz deputatlarga bo'lgan munosabat ham kundan kunga o'zgarib boryapti. Chunki deputatlar ham pastga tushib, aholi bilan yuzma-yuz uchrashib, ularning dardini eshitib, inson qadri uchun degan asosiy tamoyilni joyida hal etish bo'yicha, insonga joyida amalga oshirilgan islohotlarni ko'maklashish, ularni misol hududdagi muammolarni tegishligi bo'yicha tuman, viloyat va respublika darajasiga ko'tarib, o'shalarni hal etish bo'yicha olayotgan islohotlari o'z natijasini bermoqda. Bugun yurtimizning har bir ko'chasida mana shunday o'zgarishlarning ustidan chiqish mumkin. Eng asosiysi xalqning kayfiyati yuqori, qarashlari kechagisidan butunlay farq qiladi. Bir-biridan o'rnak olib, bilmaganini o'rgatib, kezi kelganda ijobiy ma'noda raqobatlashib yashayotgan arabxonaliklar bugun tuman yoki shahar markazidan kam bo'lmagan holda umr kechirishyapti. Muammoli masalalarni hal qilishda esa mahallaning o'z egasi, o'z faollari bor. Yo'lga qo'yilgan tizimli ishlar esa avvalo ular ko'nglida shukronalik tuyg'ularini jo'sh urdirmoqda.